Metroga yaqin, puli arzon, bir xona uy qidirgan yurtdoshlarimiz uchun mana bugun biz sizlar bilan Chilonzor tumani 8-kvartalda joylashgan bir xonali uyimizni birgalikda ko'rib chiqamiz. Ushbu ko'rib turganlaringiz uyimizni asosiy xonasi 520 ga 330 zalimizni uzunligi va kengligi ko'rib turganlaringdek barcha mebel va texnikalar bilan jihozlangan. Ushbu uyimiz 4 qavatli binoning 3-qavatida joylashgan. Bu главный eshigidan kirib kelish, bu yerda санузел imiz ko'rib turganlaringdek. Ushbu uyimiz без balkon, balkonimiz yo'q. Bu yerda esa oshxonamiz. Barcha kerakli mebel texnikalar bilan jihozlangan, romlar almashgan. Ko'rib turganlaringdek romlar almashgan. Uyimiz katta yo'lda yuzida joylashgan bo'lib, Mirzo Ulug'bek metroga bir остановка. Ushbu uyimiz ориентир iga keladigan bo'lsak, Chilonzor РОВД ini ro'parasida joylashgan bir xonali ushbu uyimizda egalari 53 ming AQSh dollar narxlashmoqda. Agarda uyimiz kimgadir qiziq bo'lsa, описание dagi raqamlarga qo'ng'iroq qilishingiz mumkin.